My name is Anne, and I am 19 Mening ismim Anna, 19 yaşdaman. Kichkina bolam bor. Ota-onam, opa singillarim bilan yashayman. Biz Janubiy Afrikadagi bir xonali kulbada ijarada turamiz. Mening otam mardikorchilik bilan shug'ullanardi. Ammo COVID-19 pandemiyasi boshlangandan beri u ishlamayapti. U sutxo'rlardan pul olaverib qarzga botdi. Karantin sabab oilada hamma har kuni uyda qolishga to'g'ri keldi. Pandemiyaning ilk oylarida otam ichib kelib, meni, onam va singlimni kaltaklardi. Biz Annaning ismini o'zgartirib aytganlarini aktyor ovozi bilan o'qitdik. U karantin vaqtida har 3 oyda maishiy zo'ravonlikka uchragan 15 million ayolning biridir. Ma'lumotlar UNICEF va BMT ayollari tashkilotidan olingan. Ularning aytishicha, pandemiya davrida ayrim davlatlarda zo'ravonlikdan shikoyatlar 40%ga oshgan. Qizlar va yosh ayollarning bir avlodini yo'qotish xavfi ostida turibmiz. Gender tengligi borasida qilgan ishlarimiz kamida 10 yil ortga ketishi mumkin. Qizlar maktabga qaytmadi. Yosh ayollar ishlarini yo'qotdi. Hali ishlash muhitiga qaytgani yo'q va ular kimlarningdir qaramog'ida yashamoqda. Bu juda xatarli deb o'ylayman. Faqat qashshoq oiladan chiqqanlargina maishiy zo'ravonlik qurboni bo'lib qolmayapti. Cindy Bishop, BMT ayollar tuzilmasi ko'ngilli elchisi va Tailandlik supermodel. Zo'ravonlik turli ko'rinishlarda bo'ladi. Si zo'ravonlik, pastga urush hollari bor. Men bu kabi holatlarga bir necha bor guvoh bo'lganman. Boshimdan o'tgan. Modalar ko'rgazmasiga chiqishdan oldin dugonamning oyoqlaridagi ko'kargan joylarni berkitish uchun krem surtishimga to'g'ri kelgan. Biz faqat qizlarimizga nasihat qilamiz. O'zlaringni himoya qilinglar, yopinib yuringlar, ayollar yo'q joyga yolg'iz bormanglar deymiz. Lekin biz o'g'il bolalar bilan gaplashmaymiz. Ularga boshqalarni hurmat qilish, murosa qilish haqida nasihat qilmaymiz. Anna mahallasida Janubiy Afrikaning bolalar va yoshlar tarbiyasiga ko'maklashish xayriya tashkiloti e'lonini ko'rib qoldi. Ularga WhatsApp orqali chiqdi. Xayriya tashkiloti Anna va uning otasiga yordam bermoqda. Uyda qolish juda yoqimsiz bo'lib qolgandi. Lekin hozir otam yordam ola boshlangandan so'ng oilamizda ahvol yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Menga ham ko'maklashyapti. Endi o'qishlarimni davom ettirsam bo'ladi. Anna o't o'chiruvchi bo'lishni orzu qilishini aytadi. U o'g'lini ayollarga yaxshi muomala qiladigan erkak qilib tarbiyalamoqda.